Assalomu alaykum. Feruza, keyin yotibman. Nima bo'ldi o'zi? Boshim aylanib yiqilib yiqilib tushdim. Bo'ldi, hozir kelamizda. Chuqur chuqurlamasam qani? Doktor ahvoli yaxshimi o'zi? Ha, hechqisi yo'q. Bu holsizlikdan hozirgi dori yozib beraman, 3 kunda ko'rman deb ketadi. Mana dorini qog'ozi. Dumoyog'i sinchiga yozdim. Kuniga 3 mahal ovqatdan keyin yeydi. 3 kunda ko'rman deb ketadi. Bu shunchaki hazil video edi. Elektronika Mr Taxi Dumbayog' Semichka o'zaro hamkor. Elektronika dumbayog'li semizka va hamkorlikda olingan hazil video edi. Hurmatli qo'shirobodliklar, qo'ldan kelgancha barcha tanishlarga videoni ulashingizlar, layklarni bosingizlar, podpiska qilingizlar, hammaga tarqatingizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qo'shrabotliklar, mana kecha kunduz harakatdamiz mana. Semishga chaqishdan to'xtamang mana. Vaqt tezlashdi, vaqting ketdi, baxting ketdi.